Qaranglar, qizig'i, soqqani soqqa yuradigan farg'onaliklar qayerdan mebel olishini bilasizlarmi? Hozir sizlar bilan shu joyda ko'ramiz. Qori? Oylik boblari ham bormikan bu yerda? Bilmadim, bo'lsa kerak, hozir ko'ramiz. Bu spalning narxi 39 million so'm ekan. Nimaga desalaring, Turkiyaning Istanbulidan to'g'ri Farg'onaga kelgan ekan. Bu spalnimiz 2 million 231 ming so'mdan ekan. 12 oyga naqd pulga olsalaring 16 million 900 ming qilib berishar ekan. Elizabet deb nomlangan 20 kishilik stolimiz narxi 135 million so'm ekan. Qisqa qilib aytganda, bitta pochkaga 4 ta yetmayapti. 12 kishilik stollarimiz 3 million 400 ming so'mdan ekan. 12 oyga naqd pulga olsalaring 22 million so'm qilib berishar ekan. Bu yumshoq mebelimizning narxi 58 million so'm ekan, lekin haqiqatdan ham juda ham yumshoq ekan. Bu mebelimiz 5 million so'mdan ekan. 6 oyga naqd pulga olsalaring 20 million so'm qilib berishar ekan. Muborak mebel do'koni Al-Farg'oniy bog'ining ro'parasida joylashgan ekan. Qori, ketdik, zo'r joyga boramiz.